Assalomu alaykum, hurmatli aziz talabalar. Yana siz bilan biz beton to'ldiruvchilar texnologiyasi fani bo'yicha video darsdamiz. Bugungi mavzuyimiz mayda va yirik to'ldiruvchilar uchun qo'llaniladigan tog' jinslari, xossalari va ishlatilish sohalari. Biz sizlar bilan mana darsimizda shu to'ldiruvchilarni kelib chiqishi bo'yicha tog' jinslari va mayda yirik to'ldiruvchilar uchun qo'llaniladigan tog' jinslari va uning xossalari va ishlatilish sohalari bo'yicha ma'lumotga ega bo'lamiz. To'ldiruvchilarni ishlab chiqarishda asosiy xomashyo bazasini zich tabiiy tog' jinslari asosidagi toshlar tashkil etadi. Kelib chiqishi bo'yicha tog' jinslari 3 sinfga bo'linadi. Otqindi tog' jinslari, cho'qindi tog' jinslari va metamorfik tog' jinslari hisoblanadi. Otqindi tog' jinslari erigan magmaning qotishidan yuzaga keladi. Ularning tarkibi va xususiyati magmaning qotish sharoitidan kelib chiqadi. Ichki intruziv otqindi jinslar magmaning sekin qotishidan yuzaga keladi va donador kristal tarkibga ega bo'ladi. Tashqi infuziv otqindi jinslar magmaning tashqi yuzasida juda tez qotishdan yuzaga keladi. Bunda kristallanish to'liq sodir bo'lmaydi va shishasimon yopiq kristalli tarkibga ega bo'ladi. Kimyoviy tarkibga ko'ra otqindi tog' jinslari quyidagilarga bo'linadi. Birinchisi, nordon kremniy oksidi 65% dan ko'p. O'rta kremniy oksidi 55-65% va asosiy kremniy oksidi 55% dan kam miqdorda bo'ladi. Nordon otqindi tog' jinslari donador kristal tarkibli ichki tog' jinsi granitlar kiradi. Tog' jinsini hosil qiluvchi minerallar quyidagilar: dala shpati uning tarkibida 70% gacha bo'ladi. Kvars 20% dan ko'p bo'ladi. Sulida va boshqa mineral tarkiblar esa 5% gacha bo'ladi. Granit otqindi tog' jinsi sifati to'ldiruvchi olishlarda eng ko'p ishlatiladi. Asosan ularning granitning zichligi 2600 kilogramdan 2700 kilogram metr kubgacha tashkil etadi. Granitning suv shumuvchanligi 0.5% dan oshmaydi. Siqilishga mustahkamligi 100 megapaskaldan yuqori bo'ladi. Ba'zan 200-250 megapaskalga yetadi. Rangi qizg'ish yoki kulrang ko'rinishda bo'ladi. Cho'qindi tog' jinslari mavjud tog' jinslarining tabiatda buzilishidan yuzaga keladi. Ya'ni suv ta'sirida, shamol ta'sirida, haroratning o'zgarish ta'sirida, kimyoviy va biokimyoviy yemirilishlar natijasida paydo bo'ladi. Cho'qindi tog' jinslari asosida qum va shag'al yuzaga keladi va ular beton uchun eng arzon to'ldiruvchilar hisoblanadi. Bu albatta shag'al konlari, qum konlari bizni O'zbekistonimizda nihoyatda zaxirasi juda ham boy o'lka hisoblanadi. To'ldiruvchilar ishlab chiqarishda asosiy o'rinni karbonatli cho'qindi jinslar, ohaktosh va dolomitlar egallaydi. Ohaktoshlarning asosiy mineralogik tashkil qiluvchisi bu kalsit. Kalsiy SO3 hisoblanadi. Kristal ohaktoshlarining zichligi 2700 kilogram metr kub va siqilishga bo'lgan mustahkamligi esa 200 megapaskalgacha bo'ladi. Ohaktoshlar portlandsimit toshidagi ishqorli muhitga chidamli bo'lib, betonda u bilan yaxshi bog'lanadi va och kulrang yoki sariq rangda bo'ladi. Dolomitning asosiy mineral tashkil etuvchisi esa kalsiy SO3 hamda magniy SO3. Bu tog' jinsi ham o'ta zich va mustahkam bo'lishi mumkin. Endi bu to'ldiruvchilarning xossalari va ishlatilish sohalari. Asosan bu to'ldiruvchilar, demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, beton tayyorlashda yoki bo'lmasam aytaylik, qurilish qorishmalarini tayyorlashda ishlatiladi. Umuman olganda beton tayyorlashda alohida miqdorlangan fraksiyalarga ajratilgan holda shag'alning quyidagi
tarkiblari, fraksiyalari ishlatiladi. 5-10 mm, 10-20 mm, 20-40 mm va 40-70 mm'larda. Bundan tashqari shag'al fraksiyasi 3-10 mm gidrotexnik betonlar uchun esa 40-80-80-120 mm lar qo'llash standart bo'yicha ruxsat etiladi. Endi ayrim holatlarda yupqa konstruksiyalar ishlab chiqarishda fraksiyalardagi umumiy hajmni 5% dan oshib ketmasligi kerak. 3 mm mm yoki bo'lmasam 5 mm fraksiyadagi shag'allar. Chunki u konstruksiyalarni ishlab chiqarishda yupqa konstruksiyalarni ishlab chiqarishda mana shu yuqorida aytgan 5-3 mm'dagi to'ldiruvchilar ishlatiladi va ularga ham albatta chegara qo'yib qo'yiladi talablar bo'yicha. Bundan tashqari shag'alning ikki fraksiyalar aralashmasi ham ishlatilishi mumkin 5 dan 20 mm'gacha, ya'ni 5-10, 10-20 fraksiyadagilar ishlatilishi mumkin. Shag'alning mustahkamligini baholash po'lat silindrda maydalanishga sinash orqali bajariladi. Bu holatni biz mana bu birinchi jadval orqali ko'rishimiz mumkin. Endi bu yerda shag'alni asosan shu silindrda sinash bo'yicha mana 4 ta markasi belgilangan DR8, DR12, DR16, DR24. Maydalanish ko'rsatkichi, demak, DR8 markada 8%gacha bo'ladi, DR'da esa 8dan 12%gacha, DR16'da esa 12dan 16%gacha va DR24'da 16dan 24%gacha maydalanish ko'rsatkichi bo'ladi. Demak, bu foizlarda. Demak, umumiy olingan maydalanish uchun olingan namuna shag'alning massasiga nisbatan olinadi bu yerda. Siqilishga bo'lgan mustahkamlik chegarasi esa, demak, 8 markalida 100 dan yuqori bo'lish kerak megapaskal, 12 da esa 80-100 megapaskal, 16 da esa 60-80, 24 da esa 40-60 ni tashkil etadi. Va albatta mana shag'alning maydalanish darajasiga ko'ra ularni tavsiya etiladigan beton markalari mavjud bo'ladi. Ya'ni aytaylikki, 8 markadagi siqilishdagi shag'alimiz mustahkamligi 40 megapaskal va yuqori betonlarda ishlatilishi tavsiya etiladi. Yoki bo'lmasam 12 markadagi silindrda siqilishdagi markasi 12 bo'lgan esa siqilishdagi mustahkamlik 30 megapaskaldan to 40 megapaskalgacha betonlarda ishlatiladi. DR16 siqilishdagi mustahkamligi esa 30 megapaskalgacha betonlarda qo'llaniladi. Chunonchi shag'al donalari turli tog' jinslarining nurashidan yuzaga kelgan va mustahkamlik bo'yicha bir jinsli emas ekan. Yuqorida keltirilgan mustahkamlik chegarasi intervalni o'rtacha ko'rsatkichlari deb qabul qilinadi. Hurmatli aziz talabalar, sizlarga mana shu mavzu bo'yicha quyidagi savollarni havola etaman va bu savollarga javob topishingizni qo'shimcha berilgan adabiyotlar, tavsiya etiladigan adabiyotlardan foydalangan holda topishlaringizni iltimos qilaman. Demak, tog' jinslarining turlarini batafsil o'rganib chiqishlaringizni hamda yirik to'ldiruvchilarning qay turlari mavjud ekanliklarini o'rganib chiqishlaringizni iltimos qilib qolaman. Keyingi darsimizgacha sog' omon bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.